Ola yaxshimi, yaxshi. Kim bolam? Qarindoshlar bilan ko'rish. Ona assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsiz, dorilar ichyapsiz, nima bo'lyapti? Hammasi yaxshimi? Charchamayapsiz, Hamma yaxshimi? Charchamayapsiz, naqd charchamayapsiz. Yangasi yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qanday yaxshi tug'ib oldingizmi? Tug'dingizmi o'zi nima bo'ldi? Katta bo'lishyaptimi? Shukur tog'a, siz qanday sizlar yaxshi yuribdimi? Mollaringiz nima bo'lyapti? Katta bo'lyaptimi? Shukur, shukur, hammasi yaxshi, shukur tog'a. San qandaysan, sengacha yaxshimisan, charchamaysan, o'qishlaring nima bo'ldi? Yerga tegdingmi, tegmadingmi? Nimaga tegmading? Nima bo'ldi o'zi? Hammasi yaxshimi? Pochta siz yaxshimisiz, charchamayapsizlar? Qanday yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bo'ldimi, yana nafasim yetmay qoldi, qarindoshlar tugadimi? Yo'q bolam, ana mo'mang keldi. Tur mo'mang bilanim bir so'rashib qo'y. Nima qilyapsiz? Yaxshimisiz, charchamayapsiz? Bemalol chiqib oldiribsiz. Banchaga yotdingizmi? Nima bo'ldi? Grishangizni ham oldirdingizmi? Nima bo'ldi? Yaxshi keldingmi? Bo'ldimi? Qarindoshlar tugadimi? So'rashaverib nafasim yetmay qoldi-ku. Hali tugagani yo'q. Tog'am kelgan. So'rash. Ey, pastime, kim yoqa? Qani jiyanim keldimi? Jiyan yaxshi keldingmi? Qanisi? Ha, jiyanim yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Yaxshi so'rama keldingmi? Bojaning ichkina bo'ladi, katta bo'laman, qaytibsan-ku. Ishlaring yaxshimi? Salomatliging? Bo'ldimi? Tugadimi? Yo'q, qayda tugaydi? Katta halam keldi. Tur so'rash. Bir gap aytaymi hammanglarga? Eshitinglar. Onasini emsin, biz 2 soatdan beri so'rashib yotibmiz. Anu yaponiyaliklar robot yaratyapti. Biz 2 soatdan beri bir-birimiz bilan so'rashamiz. Yet qarindoshingga. Sani